Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Xitoy Shimoliy Amerikadan so'ng dunyoda eng ko'p kino xarid qiladigan bozor. Bu davlat kinoteatrlari keltirayotgan daromad har yili 30%ga oshib boryapti. Bu esa Gollivud kinolarini Xitoy bozorlariga moslashtirishga majbur qilmoqda. 1984-yilda suratga olingan Qizil tong filmining yangi versiyasida Xitoy armiyasi Amerikani bosib oladi. 2010-yilda ekranga chiqishi kutilgan film moliyaviy sabablarga ko'ra 2 yilga kechikdi. Biroq bu orada unga jiddiy tuzatishlar kiritilib, filmda Xitoylik askarlar o'rnini Shimoliy Koreyaliklar egalladi. Gollywood bazı kinolarını Xitoyda olishni boshladi. Masalan, Temir Odam 3 filmini. Uning ssenariysi mahalliy mutasaddilar tomonidan sinchkovlik bilan o'rganildi. Oxirat haqidagi 2012-yil deb nomlangan filmda Xitoy ijobiy tusda gavdalanadi. Film Xitoyda olinmayotgan bo'lsa-da, Gollywood bu mamlakatni ijobiy tarzda tasvirlashga majbur. Aks holda Xitoylik tomoshabin uni qabul qilmay, bozor o'lishi mumkin. James Bond haqidagi Skyfall filmida ayrim epizodlar kesilib, Xitoylik tomoshabinga moslashtirildi. Ilmiy uydirmaga boy Bulutli Atlas filmidan ham 40 daqiqali parcha olib tashlandi. Xitoyliklar maxsus effektlarga boy kinolarni yaxshi ko'radi, shu sabab Gollivudda ishlangan filmlar daromadining yarmi Xitoylik tomoshabindan tushadi. Xitoyda tug'ilgan aktrisa Liza Lu rejissor Bernardo Bertolucci'ning So'nggi imperator kartinasida hukmdorning bevasini o'ynagan 1987-yil ishlangan film Xitoy bilan hamkorlik mahsuli. Liza Lu osiyolik aktyorlar so'nggi paytda asosiy rollarga da'vogarlik qilmoqda deydi. Ammo 1950-yillarda bu bir orzu edi. Oldingi ssenariylarda osiyolik ayollar qora ishchi, g'ibatchi yoki restoran egasi qiyofasida gavdalanardi. Mamlakatda o'rta sinf kuchayar ekan, Xitoy kino sanoati keskin rivojlandi. O'tgan yili mahalliy kinochilar tomonidan komediya janrida ishlangan Tailandda g'oyib bo'lganlar filmi daromad bo'yicha Gollivudning Avatar kartinasidan keyin 2-chi o'rinni egalladi. Liza Luning aytishicha, Xitoy suratga tushirishga arzon joy bo'lgani uchun Amerika kinochilarini o'ziga tortmoqda. Streets of Europe, streets of Bu yerda ijod uchun hamma narsa muhayyo. You go there and you can have everything you need. So'nggi paytda Gollivuddagi kinostudiyalar Xitoylik kompaniyalarga hamkorlik taklif qilmoqda. Disney va Dreamworks studiyalari esa Shanghaydagi sayyohlar uchun ommabop manzillarga sarmoya kiritmoqda. Shimoliy Amerika bozori og'ir kunlarni boshdan kechiryapti. Shu sabab Xitoy Gollivudga kerak. Biroq Xitoyning ham Gollivudga ehtiyoji bor, chunki ko'rib turganingizdek mamlakatga sarmoya kiryapti. Xitoy ham o'z navbatida Gollivudni zabt etishga oshiqyapti. Xitoyning TSL kompaniyasi Gollivud xiyobonida joylashgan Xitoy teatriga 5 million dollar evaziga o'z nomini berdi. Yana bir Xitoy kompaniyasi esa prokat bilan shug'ullanuvchi AMC kinoteatrlar tarmog'ini sotib oldi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun.